Oz bo'lsa ham kam o'rnida ko'rasiz, qo'limizdan kelgancha Rahmat. yordam qildik. Baraka topkur. Meni Qo'lim tuzaladi. Dorilarimni olaman. Doktorga boraman ertaga. Borolmay Qancha pul o'tiruvdim. tushgan bo'lsa, qancha pul tushgan bo'lsa, sizni jonli kuzatgan, sizni efirlaringizni tomosha qilgan yoki videolar orqali o'zingiz aytaverasiz, sizni sharoitingizni bildim. Meni o'zimni ham shaxsan sizga bir atagan sovg'am bor onaxon. Hozir efirimni o'chirib, men sizni yana bir xursand qilaman. Men tashagan, akalarim tashagan sovg'alar orqali o'shalarni kartani ulab pulini chiqarib olsangiz bo'ladi onaxon. Xo'p bo'ladimi? Men sizni hozir bir xursand qilgan efiringizga o'taman. Kuting, hozir o'taman onaxon. Nihoyatda chiroyli, go'zal bir sovg'a bo'ldi menga bugun. Baraka topinglar, sog' salomat bo'linglar iloyam. Sababchi bo'lgan shu bugungi kunda shu uyushtirgan Sardorbek rahmat. Sizga ham rahmat. Mana, voy, she'r keldi menga ham. Baraka toping bolam. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Rahmat. Ta'zimdaman. Jamiki ahli musulmonlarga shu bugun shu TikTokda kirgan, shu menga yordam qilgan, duo qilgan hammalaringga ta'zimdaman. Rahmat, baraka topinglar. Katta rahmat. Bu qanday rahmat, qanday minnatdorchiligimni yuragimda ko'rsatishni ham bilmayman. Allohdan so'rayman. Rahmat o'g'lim. Katta rahmat. Yuzingiz yorug' bo'lib, samolyotlardan, traplardan chiroyli tushib vatanimizga qaytib keling bola. Alloh sabablar yaratsin shunga. Alloh yo'llaringizni ochsin. Alloh yo'llaringizni ochsa, hech kimni, hech kimni, hech kimni hech nima qo'lidan kelmaydi. Allohni sevgan bandasi bo'ling. Rahmat bolam. Chunki siz meni azoblardan qutqaryapsiz. Barcha shu TikTokdagilar meni shu bugun azobdan qutqaryapti. Men qutulaman ertaga. Rahmat. Ming minglab rahmat, behisob rahmat sizlarga. Allohning rahmati yog'ilsin. Hammalaringning ustularingdan Allohning rahmati yog'ilsin. Iloyim duodaman. Duolarim ijobat bo'lsin. Rahmat, baraka topinglar. Sog' salomat bo'linglar iloyim. Ana voy, rahmat. Rahmat, baraka topinglar, rahmat. Rahmat.